Ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili davlat dasturida belgilangan ustuvor yo'nalishlardan biri ta'lim tizimini yanada isloh qilish. Xususan, jarayonni ilg'or xorijiy tajriba asosida takomillashtirish, o'quv yuklamalari va fanlarni xalqaro standartlarga moslashtirish asosiy vazifalardan biri. Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli Mississippi universiteti bilan yo'lga qo'yiladigan hamkorlik tizimning ikkita bo'g'inini qamrab oladi. Mississippi Universiteti okean ortidagi eng nufuzli oliy dargohlardan bo'lib 1878-yilda tashkil etilgan muassasa 8 ta institut va 5 ta ilmiy tadqiqot markazini o'z ichiga oladi. Bugungi kunda universitetda 22 mingdan ziyod yigit-qiz tahsil olyapti. Xorijlik talabalar geografiyasi ham juda katta. Ular orasida 83 ta mamlakat fuqarolari bor. Muassasaning yillik byudjeti 1 milliard AQSh dollariga teng. Moliyaviy resurslarning salmoqli ulushi qishloq va o'rmon xo'jaligi tarmoqlari, shuningdek IT texnologiyalar sohasidagi tadqiqotlarga sarflanadi. Ta'lim maskani axborotni qayta ishlash tezligi bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlarida 4-chi dunyoda 6-chi o'rinni egallaydigan zamonaviy kompyuterga ham ega. Mamlakatning tegishli vazirlik va idoralarini yangi ilmiy tadqiqotlar natijasi bilan ta'minlashdagi asosiy manba ham aynan shu o'quv maskani hisoblanadi. O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlari diplomatik missiya rahbarlarining universitetga tashrifidan ko'zlangan asosiy maqsad ilmiy ishlanmalar, so'nggi innovatsiya yangiliklari bilan yaqindan tanishish. Mazkur oliy ta'lim dargohining rahbari Mark Kinum o'zaro muloqotlar chog'ida universitetning 4 nafar mutaxassisi O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda matematika, ingliz tili fanlarini o'qitishda yangicha yondashuv, IT texnologiyalar bo'yicha pilot loyihalar ustida ish olib borayotganini ma'lum qildi. Bundan tashqari, joriy yildan e'tiboran umumta'lim maktablari o'qituvchilari uchun o'quv kurslarini tashkil etish rejalashtirilgan. Janob prezident Mississippi universitetining asosiy yo'nalishlaridan kelib chiqib, Toshkent davlat agrar universiteti va Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti bilan uzviy aloqalarni o'rnatishdan manfaatdor ekanini ta'kidladi. Ikki diplomli ushbu ta'lim dasturi o'zbek talabalarga qishloq xo'jaligi sohasida ham mahalliy ham g'arb tajribasini o'rganish, yangi texnika va texnologiyalardan foydalana olish imkoniyatini beradi.